Havvoda qazilgan mozor. Bir necha yil o'tdi. Suyukli nevara 6 yoshga to'ldi. Abdulmuttalib tom ma'noda shafqat panohiga aylangan ona bolaning har bir ehtiyojini ziyoda qilib qondirar edi. Ammo Omina kun sayin so'lib borar. Yuragida qandaydir bir dard paydo bo'lgan edi. Mana 6 yildan oshibdiki beva yashaydi. Bir kuni Abdulmuttalibga ichimni bir dard yondirmoqda otajon dedi. Nima bo'ldi qizim? Bilmadim. Lekin hech taskin topa olmayapman. Abdulmuttalib boshini egdi. Oppoq soqoli ko'ksiga tushdi. Xiyol o'yga toldi. So'ngra shu bir sayohat qilib kelsang qanday bo'larkan qizim dedi. Qayerga ham borardim? Yasribga bor. Tog'alaringni ko'rib kelasan. Hamda Abdulmuttalibning ko'zlari yoshlandi. Omina ham xuddi shu ahvolda edi. Hamda Abdullohning qabrini ziyorat etarsan. Omina bu maslahatga rozi bo'ldi. Go'yoki keksa Abdulmuttalibning yuragidagi orzularini o'qiganday edi. Qachon yo'lga tushay otajon? Qachon xohlasang o'shanda. O'sha tomonga boradigan biron bir karvonga omonat qo'shib yuboraman. Borib biroz dam olib kelasan. Bir kuni Abdulmuttalib Yasribga boradigan bir yo'lovchi karvonni topgani haqida xabar keltirdi. Omina Zuhra qabilasiga borib, qarindoshlari bilan xayrlashdi. So'ngra karvonga qo'shildi. Yonida suyukli o'g'li Muhammad bilan joriyasi Ummu Ayman ham bor edi. Ular ikki tuyaga minib oldilar. Ertalablari tong sahardan yo'lga tushilar va qoq tushgacha yurilar. So'ngra to'xtab dam olinar edi. Asr payti kunning tafti qayta boshlagach yana yo'lga tushilar. Tuyalar yana xizmatini davom ettirar edi. Qumlar ustidan og'ir og'ir odimlayotgan bu jonzotlar bitmas tuganmas sabr toqat bilan Makka va Yasrib orasidagi bepoyon yo'lni bosib o'tardilar. Orasida ora-sira tuyalarni g'ayratga solish uchun o'qiladigan she'rlar quloqqa eshitilib qolardi. Ko'z qamashtiradigan darajada cho'zilib ketgan qumlar ustida soatlarcha yo'l davomida bironta ham dov-daraxt uchramasdi. Ba'zan bir nechagina xurmo daraxtining boshlariga qo'yib hasratlashayotgandek turgan holatiga duch kelinardi. Tepada uchib yurgan qushlar ko'rinib qolar. Ular yo'lovchilarga shu yaqin orada suv borligidan darak berar edi. Shunda to'xtab meshlarga suv to'ldirilar, tuyalar sug'orilar va yana yurishda davom etar edilar. Yo'l bir necha kun davom etdi. Kun necha marta chiqib, necha marta botdi. Nihoyat bir kuni yashil xurmo daraxtlari bilan qoplangan go'zal bir shahar ko'rindi. Ana Yasrib, ana Yasrib deb hayqirganlar bo'ldi. Yo'lovchilar uzoq va mashaqqatli safardan keyin yengil nafas oldilar. Sevindilar, sevinishga to'la haqli edilar. Chunki uzoq yil davomida qaroqchilarning hujumiga duchor bo'lmagan, yirtqich hayvonlarga ro'baro kelmagan edilar. Endi muhimi, necha kunlardan beri chang to'zon ichida tuyalarning ustida chayqala-chayqala davom etgan safar tugagan edi. Shaharga kirishgach, Omina birinchi uchratgan odamga Najjor o'g'illarining manziliga bormoqchi edik dedi. U odam boshi bilan ishora qildi. Tuyangni mana bu yo'lda hayda. Nihoyat ko'zlangan manzilga yetib keldilar. Makka'dan kelgan mehmonlar xursandchilik bilan kutib olindilar.
Najjor o'g'illari Abdulmuttalib tug'ilib voyaga yetgan qabila edi. Onasi Salmo ushbu qabilaning qizi edi. Omina kelgan kunning ertasiga bir qabr tepasiga bordi. Yig'lab o'tirdi. Bu Abdullohning qabri edi. Kunlardan bir kuni erta tongda Makka'dan kuzatgan orqasidan o'pkasi to'lib tikilib qolgan Abdullohni oradan 6,5 yil o'tgach mana shu tarzda ziyorat qilib turardi. Ammo ko'rgani shunchaki bir hovuch tuproq emas edi. Bu tuproqning ostida tirik qolishi uchun behad fidokorliklar ko'rsatgan mard va go'zal yigit Abdullohning chiriy boshlagan suyaklari yotardi. Tirik qolishi uchun 100 ta tuya qurbon etilgan Abdulloh. Makkalik bir xotin tomonidan menga uylansang senga 100 ta tuya beraman deya turmush qurish taklif etilgan Abdulloh. Koinot payg'ambarining otasi bo'lganidan bexabar, uning gul yuzini bir martagina bo'lsa ham ko'rmasdan ajal o'qiga duchor bo'lgan sho'rlik Abdulloh shu yerda yotardi. Omina mozor boshiga tiz cho'kdi. Ne qilarini, nima deyarini bilmay sokin o'tirib qoldi. Ko'zlari mozor tuprog'iga tikilgan edi. Shu holatda nimalarni o'yladi, ko'z oldidan nimalar o'tdi. U yerda qancha vaqt qolib ketdi, noma'lum. Ko'zlaridan oqib yonog'iga tushgan yoshlarni ham balki sezmadi, balki artishni lozim ko'rmadi. Barvaqt hayotdan ko'z yumgan hojasi uchun yig'lash ayb emas edi. Hayotining ayni bahor chog'ida endi uylangan yigit safardan qaytarkan kasalga chalinib vafot qilgan edi. 6 yildan ortiqroq vaqtdan beri ichini yondirib kelayotgan hasrat tuyg'usi ahyon-ahyonda alangalanar, Ominaning yurak bag'rini tilka pora qilar edi. Shu onda yursa ham, o'tirsa ham, kulsa ham doimo qalbida yashab kelgan faqat sevgili yorigagina daxldor bo'lgan tuyg'ular Ominaning ko'nglini o'rtardi. Ko'nglidagi g'am, alam ko'zlaridan shoshqator yosh bo'lib oqardi. Omina qabrining tepasiga qachongacha turganini o'zi ham bilmasdi. Bilsa ham biror narsani farqlay olmasdi. Na bozor bilan, na rastalar bilan ishi bor edi. Qaytdi, tog'alarinikiga keldi. Najjor o'g'illarining mahallasidagi bolalar yangi bir do'st orttirganlaridan behad xursand edilar. Xushbichim, ochiq chehrali, shirin suxan, kuchli, baquvvat bir bola edi u. Ammo janjal, to'polonni sira ham xush ko'rmasdi. Urushayotgan bolalarni ko'rsa ajratib qo'yardi, yarashtirardi. Qo'llari yuzi toza, kiygan kiyimi ozoda, Makkadan Hoshim o'g'illarining xonadonidan kelgan edi u. Bir kuni Omina suyakli o'g'lini eshikdan juda xursand holda kirib kelganini ko'rdi. Uni bu holatda ko'rish Ominani tinchlantirar, unga orom bag'ishlar edi. Omina o'g'lini bag'riga bosdi. "Bugun juda xursandsan, o'g'ilginam," dedi. Ha, onajon, bilasizmi, men suzishni o'rgandim." Ominaning yuragi hapqirib ketdi. "Qayerda?" "Odi ibn Najjorning hovuzida. Ehtiyot bo'l, bolajonim, biron ziyon zahmat yetmasin." Mehmonlar bir oy qolib ketdilar. Bu orada suyukli Muhammad bolalar bilan do'stlashib oldi. Tog'alarining o'g'illari bilan birgalikda o'yinlar o'ynadi.
Bir kuni Najjor o'g'illarining yurti bilan xayrlashdilar. Omina Makka tomon yo'l oldi. Yana kelgin Omina, sizlarni sog'inamiz. Bizlardan Abdulmuttalib oilasiga salom aytgin. Deyuvchilarning salomatlik tilashlaridan so'nggi yo'lga chiqdilar. Ortda qolganlar shirin xotiralar og'ushida edilar. Biri mahzun yuzli Omina haqida, boshqasi yuzidan nur yog'ilib turuvchi o'g'li haqida bahs qilardi. Omina bu safardan juda mamnun bo'ldi. Hojasining qabrini ziyorat qildi. Qarindoshlari bilan didor ko'rishdi. Makkadan ko'ra iqlimi ancha yengil va yumshoq bo'lgan Yasribda xurmo daraxtlarining soyasida go'zal bog' rog'larda ko'ngildagidek dam oldi. Endi Abdulmuttalib oilasini ham rosa sog'ingan edi. Bir necha kunlik safardan so'ng oqshom payti Abvo deb ataluvchi bir qishloqqa yetib kelib to'xtadilar. Chunki Omina holdan toygan, o'zini yomon his qilayotgan edi. Bu ahvolda uzoqqa yetib bora olmasligi ayon. Bu yerda bir necha kun dam olib, darmonga kirsa, yana yo'lga chiqishi mumkin bo'lardi. Arablarning g'oyat mehmondo'stligi shu yerda yaqqol ko'rindi. Omina mehmoni bo'lgan xonadon mutlaqo notanish edi. Shunday bo'lsa ham uni quchoq ochib kutib olishdi. Ammo kasali tobora avj ola boshladi. Ummu Ayman Ominaga qanday qilib bo'lsa ham yordam bermoqchi bo'lar, ammo chorasiz edi. Gul yuzli jigar go'shasi Muhammad ham o'ta g'amgin qoldi. Hayot shami sekin-sekin so'nib borayotgan bechora onasiga qarab ichi o'rtanar edi. Uy egalarining tajribasi ham, Ummu Aymanning g'ayrati ham, purziyo go'dakning yonayotgan yuragi ham taqdirga bitilgan hukmni o'zgartira olmadi. Omina tobora joni bo'g'ziga tiqilib kelayotganini his etarkan, boshida yuzlari mahzun, jigari ko'zlariga qattiq tikilib turganini sezib unga tomon burildi. Bolasini o'ziga tortdi. Endi zo'rba-zo'r qimirlayotgan lablar uning gul yuzlaridan o'pdi. Uning muborak isidan hidlab o'pkasini to'ldirdi. Majolsiz qo'llari bilan ko'ksiga bosdi. Kelajakda Allohning har turli ne'mati va rahmatining eng buyuk timsoli, dunyo va oxiratning sultoni, nabiylar sarvari bo'lmiş bu go'dakni dunyoga o'zi keltirgan, ammo uni to'yib-to'yib bag'riga bosa olmagan, to'yib seva olmagan edi. Holbuki unga o'zidan yaqin so'nggi marta ko'rayotganini bilib, qayta-qayta tikildi. Shundan keyin ich-ichidan toshib kelayotgan his-tuyg'ular, titroq kalimalar, baytlar holida tilidan to'kila boshladi. Ey dahshatli ajal o'qiga duchor bo'lgan, Allohning lutfi va yordami bilan yuz tuya evaziga xalos bo'lgan zotning farzandi. Alloh seni muborak va umringni ziyoda qilsin. Agar tushimda ko'rganlarim to'g'ri bo'lsa, sen jalol va ikrom sohibi, Alloh tomonidan odam farzandlariga halol va haromni ajrata olishni o'rgatish uchun payg'ambar sifatida jo'natilasan. Sen islomni, bobong Ibrohim dinini tiklash uchun jo'natilasan. Alloh seni millatlar bilan birgalikda yashab kelgan butlardan, butparastlikdan qutqaracak. Tug'ilgan har jonzot o'lajak, har yangi narsa eskiracak.
Ko'p bo'lgan kamayib bitajak. Foniy bo'lajak. Darvoqi men ham o'laman. Ammo doim kishilar qalbida yashayman. Chunki pok, durust bir farzand tug'dim. O'zimdan keyin xayrli bir yodgorlik qoldirmoqdaman. Omina ortiq gapira olmay qoldi. Nafasi siqar, peshonasi sovuq terdan jiqqa ho'l bo'lgan edi. Endi ortga qaytilmaydigan bir yo'lning tugagani, so'nggi qadamlarini bosib o'tganiga qat'iy ishonch hosil qilgan edi. So'nggi marta o'g'lining didoriga to'ymoqchi bo'ldi. O'zini zo'rlab, zo'rg'a bir necha soniyagina qaray oldi. Keyin chuqur bir nafas olib, hayotdan ko'z yumdi. Vujudi jonsiz, harakatsiz qoldi. Ummu Aymanning dod faryodi tirik yetim bo'lib qolgan go'dakning yig'isi bilan qo'shilib ketdi. Ominaning vazifasi insoniyatning saodat rahbarini, raqibi va tengi yo'q sultonini qornida ko'tarib yurish tug'ishdan iborat edi. Bu vazifani vafo bilan bajargan, biroq o'zining dunyosi o'ziga vafo qilmagan edi. Turmush qurgan yili eri vafot etdi. Yagona ovunchog'i bo'lgan farzandidan necha yillarcha ayrildi. Undan keyin uni bag'riga bosish baxtiga endigina erishganida qarshisida o'lim farishtasi keldi. Uning oxirati qanday bo'lar edi? Oqibati nima bo'lar edi? Biz uni jannat ne'matlari orasida ko'rishni istaymiz. Albatta. Ammo bu savolga to'g'ri javob berishga biz ojizmiz. Bu mavzuni Ominani Habibi Akramiga ona qilgan buyuk Allohga qoldirish bizningcha eng ma'qul ishdir. Gul yuziga yomg'ir kabi ko'z yoshi ingan go'dak Ummu Aymanning qo'lida ko'rdi o'zini. Uning mehr shafqati bolaning qalbini ardoqladi. Cho'l deyishga loyiq bir qum daryosining o'rtasida ularni odamgarchilik tufayli mehmon qilgan oilaning uyida onasidan judo bo'lish, uni begona tuproq qo'yniga topshirish va bir umrga undan ajralish g'oyat og'ir savdo edi. Omina Abvo qishlog'ining qumli tuprog'iga qo'yildi. Bu fojia nurli chehra egasiga qattiq ta'sir qilgan edi. U onasining ustiga tortilgan tuproqdan ham og'irroq g'am yuki ostida qolganini his etdi. Shundan keyin azobli safar boshlandi. Ummu Ayman bir tuyaga mindi. Ota-onasidan ajralgan g'irt yetimni quchog'iga oldi. Ikkinchi tuyani yetaklab Abvo qishlog'idan uzoqlashib ketganlaridan keyin ham ora sira orqasiga qarab qo'yayotgan go'dakning ko'zlaridan tinmay yosh oqar. Ba'zan onam, onajonim degani eshitilib qolar. Ammo Ummu Ayman uni bag'riga bosar, boshini silar, onalik mehri bilan sochlarini hidlar edi. Tuya ustida chayqala-chayqala davom etgan bu mashaqqatli safar 5 kun deganda payoniga yetdi. Nihoyat Makka vodiy ko'rindi. Ka'baning yonidan o'tib Abdulmuttalibning uyiga yaqinlashdilar. Abdulmuttalib qarshisida nevarasini ko'rganda dunyoga qayta kelgandek bo'ldi. Ko'z yoshlari bilan quchog'iga otilgan nevarasini shu qadar sog'ingan ediki, shu qadar mushtoq bo'lgan ediki. Ammo
nevarasi o'ta g'amgin ko'rinardi. Onang qani bolajonim, dedi u. Shu onda bir faryod eshitildi. Ummu Ayma bo'lgan voqealarni yig'lab-yig'lab so'zlab berdi. Abdulmuttalib buni ko'zyoshlari bilan tingladi. Endi bobosining issiq quchog'i uning yagona panohi edi. Shu bilan barobar go'yoki u bobosiga emas, balki bobosi unga muhtoj edi. Abdulmuttalib uni yonidan jildirmas, bir gapi ikki bo'lmaydigan darajada mehribonlik ko'rsatar edi. Ummu Ayman esa uning enagasi va eng yaqin do'sti bo'lib qolgan edi. Zinhor nevaramni ko'zdan qochirmagin. Sening vazifang faqat shundan iborat. Bu ko'rsatma Ummu Aymanga berilgan edi. Joniga rohat bag'ishlagan amr edi bu. Chunki Ummu Ayman buni shunchaki bir vazifa deb emas, balki chin ko'ngildan bajarar edi. Har ikkalasining orasida ham juda teran bir mehr muhabbat tuyg'usi bor edi. U ham Ummu Ayman haqida tuqqan onamdan keyingi onamdir, deya iltifot ko'rsatgan, butun qalbini bag'ishlagan edi.